Hayot shunaqadir sakin. Bilasizlar, men qanaqa odamman. Birortasini qattiq sevib qolgan taqdirimda ham jonim kuyib, u meni sevib, qiylanib, juda ham qiylanib, bir-birimizdan ajralib qiynaladigan bo'lsak ham, men har doim vaqt soati kelganda o'zimni bilib ketaman hayotidan. Nimaga desiz, u balani ota-onasi bor. Ota-onasini yuzi yerga qarashini xohlamayman hech qachon. Vaqt soati kelganda, uzi uylanish payti kelganda, ota-onasiga qiz olib kelish payti kelganda, men har doim o'zimni chetga olib ketaman. Потому что men to'shtu u xohlaydigan narsani bera olmayman hech qachon. Asalxonning o'limidan keyin de hayotimni o'ylab chiqdim-da. Meni yomon, yomon, hamma yomon, yomon deb o'tib ketmasin deyman-da bir umr. Men bu hayotga kirishdan oldin million marta o'ylaganman, hech qachon men birorta erkakni baxtli qilib, oila qurib, baxtli bo'lib ketaman bir kunmas bir kun deb hech ham o'ylamaganman, потому что men bera olmayman to'shtu xo'ch. Hech qanaqa ota-ona o'zini o'g'liga meni ravo ko'rmaydi hech qachon. Bularni ham tushunaman. Hech qachon bitta ota-ona mana meni o'g'lim uylanibdi Jasminga, transseksualka deb gorditsa qilmaydi hech qachon. Bilaman buni ham. O'shuning uchun vaqt soati kelganda men har doim o'zimni chetga olib ketaman. Keyin gaplashamiz, keyin nima uylangandan keyin ham ko'p vaqt, ko'p shunaqa bo'lgan menda. To'rtta atnashenya qilgan bo'lsam, bolalar bilan yashagan bo'lsam, uylangan payt, uylangandan keyin umuman aloqani uzib qo'yaman, потому что u baribir ham sevaman, kuyaman deb yozishi mumkin, lekin men ответ ularga ignorirovat qilib o'tib ketaman, потому что я не хочу, чтобы чувства оставалось. Bolalar paydo bo'lgandan keyin, чтобы полный hayotini farzandlariga atasin, men bilan ovora bo'lib qolmasin deb o'zimni chetga olaman har doim. Hammasini bilib turib shu yo'lga kirganman. Hech kim meni majburlamagan, barotsa qilganman, shu ishni qilmay, shu ishni qilmay, может быть, выход бордер bundan ham deb harakat qilganman ko'p. Shap olib kirib ketmaganman, hozir moda bo'lib ketdi. Pul ko'proq topaman deb shap MC qo'ydirish bo'lyapti. Yo'q. Men o'ylab ko'rib, fikr qilib turib, keyin kirganman. Hamma yo'q tugaydi bir kunmas bir kun. Hamma yo'q tugaydi. Shuning uchun men bilmadim. Endi vibr qildim, уже tugadi. Meni hech kimim yo'q. Ota-onam ham yo'q, opa-singillarim, aka-ukalarim hech kimim qolmadi. Bitta opam bor edi, u ham o'tib ketdi. Endi o'zim uchun yashayman. Shunaqa gaplar. Men bilaman, hech qachon baxtli bo'lmasligimni, birorta odam bilan baxtli bo'lib ketishmasligimni o'zim bilaman. Lekin nadejdada yashayman. Nadejda umirayet последний. Так что строго не судите меня, пожалуйста.